Bugungi videomiz 99 Night Rainbow Uz kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi o'yinimiz nomi 99 Night bo'ladi. O'zbek tilida. Bugun ikkitagina childrenni qutqarishga harakat qilamiz. Hech bo'lmasa yer chiqib ketaman. Chunki men endigina mana buni erishdim. Davolash. Endi bemalol mana uni ochsam bo'ladi. Ochdik, yaxshi. Muborak bo'ldi bizga. Men ham borsam bo'ladi. Men to'xtanglar, men ham boraman. O, ketdik do'stlar. Kir sen ham, ketdik. Bo'lmasa boshladik o'yinimizni. Ikkitagina childrenni olishga harakat qilamiz. Qutqarishga harakat qilamiz. Ikkinchi qismida yozib olamiz. Yana ikkitasini qutqarishga. Bo'lmasa ketdik. O, menga o'xshaydiganlar ko'p ekan-ku. Yaxshi. Faqat bu kuchaytirilganmi, tushunmadim. Bu tezlik oshganmi, tushunmadim men. Mayli, bo'lmasa biz birinchi daraxtlarni kesib, mana uchinchi darajaga olib borishimiz kerak o'tinni. Shu bizni vazifamiz. Anavda nima bor? Yo, bunaqa bor ekan bunda. Texnologiya. Mana bunday bosib qo'ysalaring yuguradi. Agar o'ynashni bilmaydiganlar bo'lsa oramizda, bunday qilsa yuguradi. Buni endi nima qilding? Nima qilding endi? Endi nima qilding endi? Boshla. Xo'sh, 3-darajaga olib o'tish. Mana yerda nima bor? Mana bu futbol maydonchasi. Yo, men futbol maydonchasi topdim. Yo, tan radio, oy, futbol maydonchasi topdim men. Birinchi marta sandiq. Omadni qara, omadni. Sandiq ham tushdi, omad bu. Omad obunachilar, bu omad. Omad emas bu. Omad emas, menda bor-ku bunaqa. Omad deb o'ylabman. Biz hozir nima qilayotganim desam, mana buni chopayotgandik, daraxtlarni. Qolganlar qayoqda yuribdi ekan? Bu yoqda ekan hammasi. Mayli. Qolgan daraxtlar qani? Mana ketdik. Boshlaymiz. Xo'sh, bular ham kesyapti, yaxshi kesaveringlar. 3-darajaga olib borishimiz kerak. O'sha 2-daraja, radio. Nima qildi o'zi? Sabzini ham yeb yuringlar obunachilar. Qorningiz och qoladi. 3-darajaga o'tishdi. Yaxshi. Endi biz sandiqlarni izlaymiz. O, bu yoqda. Yo'q, bu yoqda zo'r narsa bor menimcha. Yo'q, yo'q. Aytdimki, bu yerda zo'r narsalar bor deb. Sandiq ham chiqib qolishi mumkin. Boyo'g'lilar ko'z yoqmaydi, ko'zi. Ay, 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 qo'rqib ketibman. Va, astag'firullah. Astag'firullah. Qo'rqib ketibman, obunachilar. Yetib kelyapti-da. Oh. Bitta nima bor? Choy bor ekan, yaxshi, omad. Bu ham omadni bir turi. Nima bu? Nimaligini bilmadim, lekin uyga qaytish tez-tezligini aytishyapti. Yoqamizda ketamiz bu yerdan. Hech bo'lmasa daraxt havolik bu yerda hech nima yo'q. Hech nima yo'q. Yaxshi. Bitta anaqani ham qutqara olmayapmiz hozircha biz. Qo'y, nima deb bo'ldi? Bu yoqda turibdi ekan yaramas. Nima bu yoqqa ushasanmi? Birga bir chiq, birga bir chiqasam bu yoqqa, bu yoqqa. Ma, ma, na, na. I? I? Yo'qolib qo'li qoldi-ku. Sabzini ham yeb yurishim kerak edi. Mana sabzi bor. Kim daraxtni ekmasdan mana shu yerga tashlab qo'ygan ya? Xo'sh, men temir olib kelganman, bittagina taxtam. 5 ta taxta olib kelsanglar bo'lmaydimi? Kichkintoy qayerda? Kichkintoy. Teskari bo'lib qolibdi. Bu nimaga qo'yishgan? Nima olib keldi o'zi bu? Bilmayapman shuni. Anaqa borku, yonar qurtlarni orasidan o'tsangiz, mana fonarga yorug'lik ana quvvat berar ekan. Shuni bilib oldim men. O'ynab, o'ynab. Xo'sh, bosh. Nima? Bitta o'tsa bo'lar ekan, yaramas kuchuk voy, meni qo'rqityapsanmi? Qo'rqmayman men. Olamiz. Yo'q, hop. Bo'ldi. Burg'oy ham ketdi, yoki o'ldirib ketishdi. O'zidan o'zi yo'q bo'lib qoldimi? Tushunmadim. Ha, yet bo'ldi, to'xta deyapti. Mayli, to'xtaymiz. Xo'sh. 11 ta taxta yaxshi. Hammasini ishlatdilaringmi? A, kasofatlar. Hammasini ishlatibdi bitta olgandan so'ng. Va yuboramiz. Xo'sh, nima deyapti bu? Pelt. Peltni menga olib kel deyapti. Arviy bo'lmasa keyingi safar men senga hech nima buyurmayman deyapti. Bilmasang buyurma. Biz o'zimiz yashaymiz. Temir topdim, yaxshi. Bitta dona temir chiqadi bundan faqat, obunachilar. Xo'sh. Xo'sh, quyonni ichidan chiqsa kerak deyapman. Hozir uycha ana nima edi? Bitta childiringni uy bo'ladi-ku, shuni qidirishimiz kerak. Chiqib qolar deb men sirtlardan yuryapman. Voy, sirtida bunaqa bor ekan. Yaxshi. Ketdik. Ketdik biz. Ya shunaqasiga yurib topib qolar deymiz endi. Ketyapmiz biz. Men buni tomonga o'tyapti. Voy, yana boyagidek chayon buyutib kelib. O, qo'rqdim rosa lekin. Rosa qo'rqdim. Rosa, oy, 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 iltimos, akajon, bo'pti, aka deyman sizni. Chayonman, tipini. Ustaxonami? Hozir orqamizda chay kelayotgan bo'lsa. Bu yerda umuman narsa yo'q-ku. Bu yerda ana qizillarning bayrog'i turibdi ekan, obunachilar. Bitta childiringni ana qorini topolmayapman. Qayerda qolgan? Sandiq bormi shu yerda? Yo'qmi? Sandiq topdim. Yo'q, omadni qara, omad. Nima degan? Ana, ovozini eshityapsizmi? U nayza, omad, omad, bu ham omad. Yo'q, omadni omadi chiqdi. Yo'q, omadni omadi bu. Bu omad, bu omad. 99 ta ismni yaxshi ko'rgani uchun Xudo eng oxirgisini yaxshi ko'rgan, menimcha. Hech nima topilmayapti. Boyagi bola qayerda? Ovozi chiqadi, lekin o'zi yo'q. Nertlarni ham qidirib yotibman. Seni qoring och. Sabzi chiqmayapti-da, sabzi chiqsa. Tilla tanga topdim. Yo'q, ketdik. Tilla tanga yaxshi. 15 ming. Ana uy. G'orni topdim. O, topdim g'orni. Topdim. Yuhu! Mevani ham yeb ketamiz. G'orni topdim. Yuhu! Ko'mir ham bor ekan, olib ketamiz, buni ham olib ketamiz. Tanga. Qo'yib qo'yamiz. Voy, yaramas urding men. O, qutqaringlar, help me. Orqamda bunaqa qo'lyapti. Help me, qornim och. O, pishib qo'yganmi degan, rahmat. Endi nayza bor. Oy, poda. Yaxshi, 4-levelga o'tay deyapmiz boyaga. Yaramas, menga qo'y deyman atalla mana shuni. Meni olib ham bo'lmaydi buni. Menga nega qo'yasan? Jinnimisan? Yaramas, tur yo'qol bu yerdan. Meni bizni hududimiz, tur yo'qol. Tur yo'qol deyapman, ey. Tur yo'qol. Куда? Qoch deyapman. E, bo'ri qilyapti ortingdan, qara. Birinchimida ismi. Bo, ketdi, bo'ldi. Qoch bu yerdan, sur endi. Sur bu yerdan. Yaxshi. Men boya topganim. Yo'ma-yo'q, men omadliman, omadli. Yana bitta. Yaxshi, omadni qara, omad. O, omadni bu dodasi-ku deganlar, u omad dodasi ham. Фонарик. Yana qornim ochdi. Baliq yo'q. Qornim och, menga bitta go'shtingizdan bering. Qo'rqman. Hozir o'ldiraman. O'ldirasan meni. Tur, yo'q qo'y. Yeymiz. Yeymiz. Bitta bo'ri yo'q hali. Bitta bo'ri qani? Bittagina joni bor ekan-ku. Men mana buni topdim, ketdik. Ketdik, bo'ldi, bola qutqarildi. Boyagi odamni qutqar agar senga anaqa tushgan bo'lsa, do'stim. Xo'sh, u yaxshi anoga tushibdi. Menga baribir kerak emas. Menga qornim och hozir, go'sht kerak menga. Go'shtlarni terib ketish kerak, go'shtlarni. Yaxshi, yaxshi. Go'shtlarni yeb yuboribman men. Nima kerak? Mana bularni olmaysanmi ovqatni, ey? Yana menga negadir tushmayapti. Lekin men qutqardim mana shuni. Ikkinchi children xatini bilmayman lekin. Marshrutlarda bo'lishi kerak, marshrutlarda. Biz hozir bu yerga ketishimiz kerak. Baby shit qildik-ku. Xo'sh. Bittasi olib kelmabdi. Lekin zo'r narsa topdi. Yeymiz, yeymiz, yeymiz. Ne fonar ushlab turgani yo'q, nega fonarchikni ushlab turibdi? Tavba. Bu kuylayapsanmi? Ular bu yoqda yuribdi. Men bu yoqni qidirib kelaman. Yaxshi, men bu yoqni qidirib kelaman. O'z kutilmagan. Netta kim? Oldimda bitta do'stim bor ekan. Marshrutlarda ikkinchi bo'lishi kerak. Ikkinchi bolakay children. Lekin yo'q menimcha. Nima bu? Balon topdim. 3 ta temirga arziydi. Yaxshi. Balon. Ay, ketishdi. Ketdim men. Ketdik do'stlar. Xo'sh, Maps hech grow bigger. Buni ham yeb ketish kerak bo'ladi. Ketdik. Ketdik do'stlar. Bugun Children Child House deyapti. Yaxshi. Bolakayni men qutqardim deya olmayman. Lekin bugungi videomiz tugagan bo'lishi mumkin. Xayr do'stlar, sog' salomat yuringlar. Rainbow Ust kanali bo'ldi siz bilan. Ikkinchi qismini keyinroq chiqaraman. Xayr.